O'zbekiston milliy aviakompaniyasida Boeing 787 Dreamliner samolyotini kutib olish marosimi o'tkazildi. Mazkur tantanali marosimda hukumat vakillari, milliy aviakompaniya va Boeing korporatsiyasi rahbariyati, Boeing 787 Dreamliner atriyati uchuvchilari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishdi. Boeing 787 Dreamliner havo kemasini kutib olish uchun O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasi chuqur tayyorgarlik ko'rdi. Jumladan, yer usti infratuzilmasi, muhandis-texnik hamda uchuvchi tarkibini tayyorlash bo'yicha keng ko'lamli ishlar amalga oshirildi. Va nihoyat mehmondo'st O'zbekiston zaminiga Dreamliner kelib qo'ndi. Uning texnik jihatiga to'xtaladigan bo'lsak, Boeing 787 Dreamlinerning yoqilg'i sarfi Boeing 767 samolyotiga nisbatan 10% kam. Liner uchish tezligining yuqoriligi sababli Toshkentdan Moskvaga 10 daqiqa, London va Parijga esa 20-30 daqiqaga tezroq yetib borish imkoni mavjud. Uchish masofasining uzaytirilganligi ushbu havo laynerida uzoq va o'ta uzoq xalqaro yo'nalishlarda eksploatatsiya qilishga hamda dunyoning eng chekka nuqtalariga uzluksiz parvozlarni amalga oshirishga imkon yaratadi. Bugun O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasining aviaparki yangi 787 Dreamliner bilan boyidi. Bu mamlakatimizda aviatashuvlarni rivojlantirish tarixida muhim voqea hamda mustaqilligimizning 25 yilligiga munosib sovg'a bo'ldi. Shuni ham qayd etish kerakki, O'zbekiston havo yo'llari aviakompaniyasi uzoq masofaga parvoz qiluvchi ushbu laynerni xarid qilish bo'yicha Boeing fuqaro samolyoti kompaniyasi bilan shartnoma imzolagan dastlabki aviakompaniyalardan biridir. Sentyabrdan boshlab ushbu layner AQSh va Kanada, Uzoq Sharq, Osiyo, Afrika hamda Avstraliyaning istalgan aeroportlariga parvozlarni amalga oshiradi. Marosim haqidagi batafsil ma'lumotlar bilan dasturimizning navbatdagi sonlarida tanishishingiz mumkin.